Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari va mehmonlar. Bugun biz sizlar bilan prognozlar yasab beruvchi kanallardan ayrimlari haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni PandaBet hamda ParisBet Next statistikalar haqida ikkita kanal, Telegram kanali. Bunaq kanallar juda ham ko'p. Ko'rsangiz, ularning reklamasi ham juda ko'p. Kirib haftasiga 500 top, kuniga 1000 top degan turli xil reklamalar asosida o'ziga jalb qilishga harakat qiladi odamlarni. Shu qator bir qiziqib qani biz ham kiruvdik. AdinExpertda o'zim ishlataman. Asosan mening pul topishimdan ham boshqa saytlar bo'ladi, ammo shu saytlarga ham bir qiziqib kirib ko'rdim. Shu kanalga, ayniqsa Telegram kanalda PandaBet hamda ParisBet meni e'tiborimni tortdi, shuning uchun kirib ko'rdim. Mana ko'rgan bo'lsalaring, turli xil kunlik ekspresslar tashlaydi. Kanal ishlayotganini ko'rib turibsiz. 10-oktyabr, mana bu 17-oktyabr, yana 22 pack koeffitsiyentli ajoyib ekspress yasadim. Yutish ehtimoli juda katta. Narxi 1000 yoki 300 rubl to'lov, klik yoki qiving. Sotib olish uchun PandaBet Manager. Kiramiz. AdinExpert 250 deb saqlanib qilib qo'yganman men, shuning uchun, ya'ni boshda 250 rublga prognoz sotib olganim, bu men uchun hech narsa emas, ammo ukalarimiz uchun juda ham katta pul shekilli. Buni sababini keyin aytib o'taman. Albatta hozir chiqib PandaBet'ga ham kiramiz. Bu ikkita kanalni admini menimcha bir kishi bo'lsa kerak, chunki qachonki kirsam ikkalasi ham bitta, ya'ni bitta odamniki, bitta lichkaniki. O'zlaring gaplarimni mazmunidan tushungan bo'lsalaring kerak, bu mashiniklar haqida men birinchi o'zim xayolimda ham yo'q edi, keyin bir video qilib chiqaray, do'stlarimiz ham ko'pchilik aldanib qolmasin bunaqangi kanallarga deb aytib o'tmoqchiman. Mana bu boshlangani o'zingiz ko'rib turibsiz. Bitta savolim bor, biroq juda ham kech ovoz qaytaradi. 60% koeffitsiyentli o'tmay qolsa yangisi beriladimi deb savol berganman. Mana shu so'zimni yaxshilab eslab qolinglar, iltimos. Yutqazmaydi, mabodo shunaqa bo'lsa ertaga yangisi yasab beriladi. Tekinga rahmat. Oxirgi stavkangiz, bular kanaldan olib tikkanlarim, ayrimlari o'xshadi. Bu o'zim statistika bo'yicha tikkandim. U 8.5 bergan ekan, ikkita o'yinim essiz o'xshamadi deyapti. Mana u 8.5 ga bergan, men 11.5 qilib bergan o'sha komandaga. Menda yutdi, bu yoqda o'zi ozgina gaplashdilar. Bugun ham stavka tashlaysizlarmi? Salom, bir haftadan necha yuqori koeffitsiyentga chiqarasizlar? 50 koeffitsiyent, 60 koeffitsiyentliklardan. Demak, bu skrin tashlang degan men yutdim deganimda. Ertaga ham yasaysizlarmi? 50 koeffitsiyentlikka solasizlarmi? Telegramga qaysi vaqtda kirasiz? Ertaga ham yuqori koeffitsiyentga chiqarasizmi? Judayam kamyob bor lekin Telegramda. Sababli qaysi vaqtda kirasiz deb o'tganman. Yo 27 koeffitsiyentli hali boshlanmadimi? Kirishingiz bilan yozib oling. Olasizmi? Ha, 40 koeffitsiyentlingiz aniq o'tadi. Qivi orqali gaplashsak bo'ladimi? Bu yoqda meni rossiyadaligimni, rossiya nomeridan Telegramga tashlashim, unga tashlab berishim mumkinligini gaplashganmiz biroz. Koeffitsiyent list qachon boshlanadi? 17.00 da qivi nomeringizni bering, pulni tashlashdan oldin yozib yuboraman. Soat 11.00 da. Ok, ko'ryapsiz, 9.09. Telegramga kirishingiz bilan yozib yuboring. 11.00 da 16 daqiqa o'tdi, 11.05 da menga so'roq jo'natdi. Hozir tashlayman dedim. Ok, 250 300 dedi, chunki kanalda 250 deb qilgani birinchi. 40 koeffitsiyentligiz, 250 yozdingiz-ku. Allo, 17.00 da tashlagani uchun da boshlandi deganingizga 300 qarang kanalda. Kecha 250 turuvdi, men kirganimdan keyin ikkinchi marta ertasi kuni kirganimda uja narx o'zgartirilgan tahrirlash bo'limidan. Men 260 qiyimga tashladim, 22 kasinti chiqardi. Keyin 250 deb kelishdik, 40% chiqardingiz. Hop, kanalimizga hozir qayt koeffitsiyent 300 tashlab beraymiz da deyapti. Mana bu yerda o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Men unga fonli o'sha ko'rsatganman. O'zbekistonga hali pul o'tkazganim yo'q, shuning uchun biroz tushunmadim, o'zim so'radim-da. Nomerni ko'ryapsizlar, pulni tashlaganman. Mana 250 rubl o'tgan. Buni men shunchaki o'zim
ularni ko'rsatib ketgan maqsadi ertaga yolg'on yoki chiqmasin. Mana men 17 rubl 87 kopek pul qolgan. Endi tushdi. Tashlang. Hoz. Shu bilan ko'ryapsiz, hoz 12 dan keyin va nechiga tashlaysiz dedim. U menga 4 dedi. Tashlaysizmi? Alo, 16 kundan vaqt bo'ldi-ku. 17 yarimda menga prognoz jo'natdi. Alloh rozi bo'lsin deb yozib oldim. Endi aldadilaring mikan degandim. Xudo xohlasa keyingi safar topimni tashlamaganimcha olmayman deb turing dedim. Xo'p, bizda aldash yo'q. Aka, xudoyimiz bor. Ko'ryapsiz, gap to'qing. Yaxshilab e'tibor bering, xudoyimiz bor. Xudosi bor ekan bolani. O'tmadi-yu, ertasi ishlarmi? Maslahat mas'ul maslahat ham berolmayman, chunki uncha tushunmayman. Shunchaki taklif 9.5 emas, 7.5 qilib, misol uchun da koeffitsient ham 50 emas, 35-40 qilsanglar vaqt uzr bo'lardi. Ya'ni aqllilik qilmayapman deb aqllilik qilyapti deb o'ylamanglar. Shunchaki taklif xolos. Inshaalloh yangi safar o'tadi deb ishlarga omad deb men u bilan o'zlaring ko'rib turibsizlar, yaxshi muomalada gaplashyapman. Ertasi kuni menga tasharmikan dedim. Keyingi stavkani qachon tashlaysiz dedim. Oradan bir kun o'tdi. 2 kunlarda yana yasaysangiz aytarsiz dedim. Ko'ryapsiz? 2 kunlarda faqat bu safar aniq o'tadigan tashling. Haftadan ko'ryapsizlar, orada bu 12-chi kuni bo'lgan prognoz o'tmagan, men 15-chi kuni yozyapman, unga qaytasin. Prognoz tashlishlarim yuqori koeffitsiyentli. Men kirayapman, u xabarlarni o'qigan, ammo menga javob yozmayapti. Pulni qaytarasizmi yo stavka tashlaysizmi? Nimaga ответ bermayapsiz? 3 kun bo'ldi-ku. Rek tashlayapsizku kanalga. Kanalga ham rek tashlayapti, men xabarimni ham o'qiyapti, lekin menga na koeffitsiyent beryapti, na javob beryapti. Ko'rib turganlaringdek, boya kanalga yana yangi stavka tashlagan, ammo menga tashlagani yo'q. Nimaga o'qib ответ yozmayapsiz? 1-2 kunda bir qosa yozarlar dedim. Javob yo'q, menga pulimni qaytaring. Qibi kashtokning telefon raqamim 250 rubl. Xudoyimiz bor deb deyotgandingiz boshida bu qimorga Allohni qo'shib bekor qildingiz, lekin agar rostdan ham Allohdan qo'rqsangiz boshqa aldab yurmang. Bu yerda gaplar ketgan ko'ryapsiz. Xullas, o'zingiz ko'rganingizdek, mana turli xil gaplarni yozdim men ham unga. Tashlab berasizmi deb nomerini yozdim, yana o'qib javob qaytarmagan. Alloh. Ko'ryapsiz? Endi Telegram kirmayotganda deyotgan bo'lishingiz mumkin. Endi qarang. PandaBet kanalga kiramiz. 22%lik ajoyib ekspress. Ko'ryapsiz? 10 oktyabr kuni, 17 oktyabr kuni yana mana koeffitsiyent tashlagan. O'qisangiz, o'qib umuman menga ответ qaytarmayapti. 2-chi kuni bo'ladigan bo'lsa, bu mana 5 kun o'tdi oradan. Endi men unga boshqa akkauntimdan yozdim. Qarang, ko'ramiz. Так, Adin Expert 250 mana yana shular. O'zim ham sog'andim. Mana o'sha nomer, o'sha silkalar turibdi. Hammasi o'zingiz ko'rib turibsiz. O'shaning akkaunti. Так, kiramiz mana. Assalomu alaykum. Salom, prognozlar aniq o'tadim. Yuqori koeffitsiyentlilar. Bir haftada bir martami yoki bir oyda bir martami? Qancha tashlaysizlar? O'tmasa pul qaytadimi? Ha, shunaqa, ko'ryapsizlar. Lekin menga na pul qaytdi, na yangi prognoz yasab berdi. Bu bilan men shuni aytmoqchimanki, do'stlar, umuman aldanib qolmanglar. Bunaqangi iflos ochib olib turib, kimlardandir pulni aldab oladigan mashiniklar juda ham ko'p. Endi men misol uchun aynan shular deb ayta olmayman, chunki men shu ikkitasini, ya'ni bitta odamniki, ikkalasi ham adashmasam, chunki admin bitta. Shu ikkita prognozni ko'rdim. Men misol uchun shularni hali bunaqangi videolardan yana chiqarmoqchiman. Bir ikkita videolarda yana ko'rmoqchiman, tekshirib. Shunchaki do'stlar, birontasiga pul berib qo'yishdan oldin o'ylab ko'ringlar yaxshilab. Misol uchun sizlarda pul bo'lmasligi mungkin. Oxirgi pullaringiz misol uchun oldingi 500-600 rubl pul bo'lsa yoki o'zbek so'mdami, shular tashlab olayotgan bo'lishlaring mumkin. Ana shunday vaziyatlarda aldanib qolmanglar demoqchiman. Bunaqa mashiniklar juda ham ko'p, pul qilishga harakat qiladi, aldaydi. Boy ko'rganlaringdek, xudoni ham qo'shib, xudodan qo'rqmasdan bemalol yozyapti. O'zi bu asli qimor, bunga Alloh qo'shishdi o'zi bir yaxshi ish emas. Demak, hammaga ishlaringga omad. Birinchidan, bu kabi o'yinlarni o'ynamasliklaringni maslahat berardim. Agar o'ynayotgan bo'lsalaring ham
nima deydi, bunaqangi mashiniklarga aldanib qolmanglar, hammaga omad.